Aholi yana bir e'tirozi yo'llardagi kameralar dislokatsiyasidan. Ular faqat qonunbuzarlikni qayd etib, jarima yozish uchun ishlayapti. Bu kameralar aslida transport oqimini boshqarish, tirbandlik va avariyalarni kamaytirishga xizmat qilishi kerak emasmi? Hokimlar bilan birga chorraha, полоса va yo'l belgilarini to'g'rilash, svetoforlarni aqlli boshqaruvga o'tkazish bo'yicha nima ish bo'layapti degan savolga manga Toshpo'latov hisobot berishi kerak. Shavkat Umurzoqov shaharda transport harakatini sun'iy intellekt asosida tartibga solish bo'yicha taqdimot qilganiga ham ancha vaqt bo'ldi. Qani natija? Toshpo'latov, Mahkamov, Tursunov, Sherzod Ibragimov qattiq tayyorgarlik ko'rsin, shu oyda alohida tanqidiy yig'ilish o'tkazamiz. Toshkent shahri va viloyat markazlarida bironta hokim bo'sh joylarni topib, yashil zona, odamlar toza havoga chiqib o'tiradigan joylar, sport maydonchalari, fontanlarni ko'paytirishni o'ylamayapti. Arada bir harakat boshlandi, keyin hamma to'xtab qoldi. Bor sport maydonchalari va bolalar o'yingohlari domlar orasidagi yashil hududlar qurilish uchun berilib yuborilayotganidan odamlar norozi. Misol uchun, barcha ko'p qavatli uylarga tutash hududlar, стоянка, bolalar maydonchalari, ichki yo'llarni boshqaruv kompaniyalarga biriktirib berish bo'yicha topshiriq berganman. Lekin Toshkent shahri hokimi 5-maydagi qarori bilan 9802 ta ko'p qavatli uylarni faqatgina bino ostidagi yerlar kadastr bilan biriktirilgan. Maqsadi bitta, qolgan yerlarni qurilish qilish uchun tadbirkorlarga sotish. Qani topshiriq nazorati, qani qonunning kuchi? Bosh prokuror o'rinbosari Samadov Toshqulov bilan bir oyda Uzkosmos Qodirov, kadastr Po'latov bilan birga qaysi hududda yashil zona, sport maydonchasi, bolalar o'yingohi boshqa maqsadlar uchun berib yuborgan bo'lsa, hammasini aniqlab joyiga qaytarish kerak. Ko'p qavatli uylar tutash hududlarini boshqaruv kompaniyalariga berish bo'yicha hokimlar qarorlarini o'rganib, qonunga zidlarni bekor qilish kerak.